Muhtarjon Rashidov, assalomu alaykum ustoz. Nurchilar haqida ham ozgina ma'lumot berib yuborsangiz, debdilar. Nurchilar haqida avval ham aytganmiz. Nurchilar Said Nursi nomida, Alloh rahmat qilsin, o'tgan asrda dunyodan o'tgan Turkiyada Usmoniy xilofat suqutidan keyin alohida bir jamoat sifatida shakllangan jamoat bu. Risolai Nur degan kitob bor. Risolai Nurni ruhiyati insonlarga hali suhbatni boshida aytganimdek, Allohning mahluqotlarini tafakkur qilib, Allohning rububiyatini, uning uluhiyatini isbotlash mantiqiy yo'l bilan shunga asosga qurilgan. Buni nima uchun bu asosda qurilgan desa, chunki Turkiyani Angliya suqut qildi, ya'ni uning sistemasini parchaladi. Yangi davr boshlandi. Yangi davr Otaturk boshchiligida parlamental sistema, Xalq demokratik partiyasi, parlamentda odamlar bor, bular boshqaradi. Nima bo'ladi? Bu kungacha kelgan Usmoniy xilofatning barcha sistemalari, nizomlari yo'qqa chiqarilgan. Yo'q, to'xtatilgan. Shar'iy mahkamalar to'xtatilgan. O'sha asosda diniy ta'limga qattiq zarba berilgan, juda ko'p ishlar bo'lgan. O'sha vaziyatda, ya'ni orqaga chekingan jamoatlar. Va Angliya bunaqangi fikrlar bilan Turkiyaga bosim o'tkazganda, endi g'oyaviy hujum ham bo'lgan. G'oyaviy hujumning bir jabhasini kommunistlar qo'lga olgan. Kommunistlar. Kommunistik tizim bizni O'zbekistonda nima fikrlar yoyilgan bo'lsa, Turkiyaga shu fikrlarni zimdan hujumi bo'lgan. Harakatlar bo'lgan. Aziz nesillar o'sha harakatlarning mevalari. Aziz nesin dahriy bo'lgan. Ateist. Aytganki o'zi Aziz nesin. Qachon men Allohga ishondim desam, menga ishonmanglar, o'sha kuni aqlim joyida bo'lmaydi degan. Juda fikrli odam bo'lgan. Ochiq oydin Allohni inkor qilgan dahriy bo'lgan. Ateist. Qattan borib qoldi Turkiyaga bu desa, o'sha g'oyaviy hujum, xuruj Turkiyaga ham pul bilan, bosim bilan, siyosiy harakat bilan rosa urinilgan. Xuddi shu birodarlar Suriyaga ham, Iroqqa ham SSRning bosimi bo'lgan. G'oyaviy ma'noda. Bu Imom Buti rahimahullohni la ya'til batil La ya'tihi al-batil bayna yadayhi wa min khalfihi tanzilun min ghafurur rahim oyatidan ya'ni istishhod qilib kitoblari bor. La ya'tihi al-batil degan. Qur'onning atrofidan botil kela olmaydi. Qur'on shunday maydondagi haqiqiy mujohidki, uning atrofidan botil hujum qilib kirib kela olmaydi. Ilmiy maydonda Qur'on bilan, Qur'onni o'zi bilan yaxshi bilsangiz, dunyodagi manaman degan faylasuflar bilan bahslasha olasiz. Qur'on shunaqa kitob. Bu kitobni nima uchun yozganlar? Ateistlarning 100 dan oshiq savollari bor-ku. Alloh hamma narsani yaratgan bo'lsa, Alloh kimni yaratdi, kim Allohni yaratdi degan. Misol uchun, g'aybni bilmaydi deysizlar, bu bulutlarni bugun bilyapsiz-ku degan. Ona qornidagi bolaning o'g'il qizligini bilmaydi degan Qur'on, hozir bilyapmiz-ku degan shunaqangi shubhali savollar Suriyada ham tarqatilgan. U joyda fikriy ma'noda musulmonlarning fikrini bulg'ash uchun rosa siyosiy harakatlar bo'lgan. Bu harakatlarga Buti rahimahulloh va u kishining ustozlari, u kishining atrofidagi ulamolar, talabalar qattiq harakat qilib, Suriyaning fikriy mujodalasida haqiqiy mujohidlikni qilishgan. Nima uchun salafiylarni bizni ichimizda turgan, o'zimizga zarar beradigan illat deymiz? Chunki ular mana shu bizning musulmon ulamolarimizni dushman qo'li yetmagan joyda bular qatl qilishdi. Bular o'sha zararni keltirishdi. O'sha turli toifa, turli tafriqalarning missiyasi shu. Bu turli toifa, turli tafriqalar o'zining yurtidan chiqib ketsa, o'shaning uchun Angliya ularga joy beradi, imkon beradi, orqasidan qo'llab-quvvatlaydi. Nimaga?
Angliya bizni içimizga kirib kelib qila olmaydigan ishni bular orqali qilishadi. Alloh umrlarini uzoq qilsin. Alauddin Mansur, Hafizahulloh, mufassir, tafsir bo'yicha, fiqh, aqida bo'yicha mashhur allomalardan Qirg'izistonda hozir Qirg'izistonning quyoshi desa bo'ladi u kishini. Qirg'izistondan kim bizni eshitayotgan bo'lsa, gapimizga e'tibor qaradigan bo'lsa, birodarlar, shu ustozning xizmatini qilinglar. Duolarini olinglar. Bu odam tirik tarix. Bu odam o'ta farosatli, o'ta ilmda cho'qqiga chiqqan, o'ta manfaatli odam. Alloh umrini uzoq qilsin. Mana shu kishini duosini olinglar. Shu kishi aytganlarki, biz mustaqil bo'lganimizda u kishi yozuvchilar uyushmasining a'zosi bo'lgan. Ya'ni adabiyotdan zo'r bilgan. Muqim Mahmud akamiz bilan birga yurishgan. Anvar Qoraka Alloh rahmat qilsin. Bular bilan birga bo'lishgan. Eng ziyoli qatlam. Islomni mavjud jamiyatning o'zgarishi jarayonida xalqqa yetkazish uchun qo'lidan kelgan hamma harakatni qilgan insonlar. Birinchi Qur'on ma'nolari tarjimasi bu kishiga nasib qildi. O'sha ziyoli qatlam. Nima qilsam ummatga foydam tegartin deb yurgan odamlar. Shu kishi aytganlarki, barcha ishlarimizni beliga tepgan jamoat Hizbut Tahrir deganlar. Hizbut Tahrir juda katta zarar berdi islom ummatiga deganlar. Nimaga? O'zlari hech narsa qilgani yo'q. Hizbut Tahrir, mana qaytib aytaman. Islom ummati uchun manfaatli nima qilgan deb savol beringdi. 56 yil bo'ldi. 54-yilda tashkil topgan. Xo'p, mustaqillikdan buyog'ida biz O'zbekiston miqyosida oling. Hizbut Tahrir jamoasi O'zbekiston miqyosida musulmonlar uchun nima manfaat keltirdi deng? Savol bering va bu savolga insof bilan Mahmudga ham ayting. Nima manfaat keltirdi deng? Aytadiki, paypoqqa maqtorsa bo'lmaydi, prezident kofir, demokratiya kufr. Bo'ldi, shu javob beradi xolos. Yo to'xta. O Mahmud, to'xta. Mustaqillikdan keyin Hizbut Tahrir paydo bo'ldi bizda va mana bugunga qadar nima musulmonlar uchun yordam qildi? Real yordami aytdi, real bo'lsin. Masjid qurib berdimi? Madrasa qurib berdimi? Kitob chiqardimi? Qorilardan chiqardimi? Ahli ilmlar yetishtirdimi? Ahli ilmlarga yordam berdimi? Qiynalgan kambag'allarga quduq qazib berdimi? Birorta kambag'alga uy qilib berdimi? Nima qilib berdi? Sanasin. Yo'l chiqardimi qayerdandir? Qayergadir ariq qazib berdimi? Nima qildi? Bitta qilgan ishi shu, xalifa o'rnatishimiz kerak. Qani bolalar, hamma qamoqxonaga. Men haligi bir formulani natijasini aytayapman xolos. Xalifa o'rnatishimiz kerak. Xo'p, ketdik qamoqxonaga. Havo osmonda. Oo! Yulduzlar uchib yurishadi. Ey sen real hayotga qayt. Kimsan sen? Nima qilding islom ummaga? Hech narsa qilgani yo'q. Tovoq soyida o'tiribmiz deydi o'rtog'im. Akmal degan o'rtog'im bor meni. O'tiribmiz deydi, o'zi qamoqxonadamiz deydi. Namoz o'qishligimizga imkoniyatimiz tor. Qiynalib turibmiz deydi. Bekinib o'qib yuribmiz namozni deydi. Qizbiylar keladi, qo'lda sigaret deydi. Tortib og'izdan tutunni chiqarib, birodarlar, Nusrat yaqin deb qo'yadi deydi. Xo'sh, ha, Nusrat yaqin. Mahkam turishimiz kerak. Nima bo'pti? Oq uyda biz haqimizda gap bo'pti bugun. Hojatxonaga ruxsatsiz bora olmaydi o'zi. Oq uyda Amerikada bu haqida gap bo'layotganmish. Kechagi musannifi tabiati ham shu. Mahatta musannif haqida gap bo'layotganmish. Hizbiylar bilan tabiatni qarang o'xshashligini. Sen o'zing hojatxonaga bora olmayapsan, qanday qilib sen u oq uydagi bo'layotgan hodisani sen odamlarga aytasan. Lekin endi Mahmuddan emas. O'zingiz insof bilib insof bilan savol bering. Mustaqillikdan keyin Hizbut Tahrir islom ummatiga naqadar zarar berdi? O'zingiz javob bering
va ulamolarning gaplarini o'rganib ko'ring. Alauddin Mansur Alloh umrlarini uzoq qilsin, eng katta zarar Hizbut Tahrir berdi deganlar. Salafilarning ham zararlari bor, Hizbut Tahrirniki ustun deganlar. Hazrat Rahimahullohni iqtiboslari bor. U kishi aytganlarki, butun islom düşmanları yığılıp İslam'a zarar veremem dese Hizbut Tahrir bergen zararını bera olmaydı degenler. Mana bu gaplarning hakikati ularni jirillatyapti. Bu hakikat gap. Bunun alamidan hazratga tuhmat toshlarini otib yotishibdi. Endi Said Nursi haqida degan men umumiy ma'noda aytayapman, umumiy siyosiy vaziyatni keltirish uchun. Said Nursi rahimahulloh o'sha Turkiyaga ateistik ruh kirib kelishini oldini olish uchun Risolai Nurni yozgan u kishi, uni o'qisangiz shunaqa narsalar, mantiqiy ma'noda ularga raddiyalar bor. Va undan keyin u kishini ko'rmagan Fathulloh Gulen degan bir inson qishloqda masjidda imom bo'lgan, voiz bo'lgan va juda katta ularda ham hujra sistemasi edi. Qori bo'lgan, ilmli bo'lgan, arab tilini yaxshi o'rgangan, da'vat uslublari kuchli bo'lganidan juda katta jamoaga asos solgan. Hozir endi turli xil gap bo'lyapti ular to'g'risida. Men ularning siyosiy vaziyatlariga kirishmayman, lekin ularning jamoatini nurchilikka bog'layapti bizda O'zbekistonda o'sha bir davrlar shunaqa bo'ldi. Aslida nurchilar bilan Fathulloh Gulen jamoasi orasida juda katta farq bor. Nurchilar hozir ularni tanimaydi. Ular jamoat deyiladi, ya'ni xizmat odamlari deydi. O'shaning uchun bu masalaga biroz to'g'ri fikr bilan yondash kerak. Ya Rabbi al-ibadi wa antashat ruhi.